Oyijon, man nima ish qilay? Paqirlarda suv qolmabdi. Borib toshib qo'ying. Yo men aytsam qilinadi, bo'lmasam yo'qmi? Yo narigi ovsinlaringizga qarab o'tiraverasizmi? E, so'tak, boring suv toshing. Xo'p, bo'ladi. Voy o'lmasam, nima qildingiz? Bitta ishni eplab qilolmaysiz. Boring uyga kiring. E, so'tak. Qo'rqmasoy, Xo'y, boring. Ana yerda suvni olib chiqib, hamma paqirlarni suv to'ldirib qo'ying. Xo'p bo'ladi, oyi, xo'p. Oyi, ey oyi, nima? Bo'ldi, toshib qo'ydim suvlarni. Voy qarang-a, katta ish qilib qo'yibsiz-a. Aytsa qilasizlar, bo'lmasam yo'q. Shu uchta o'g'il tuqquncha bitta o'g'il tug'sam bo'lmasmidi? Shu uchalang xarakterlaring birlashgan bitta kelin olib o'tirgan bo'lardim hozir. Uchta solahmondan ko'ra. E, тоже мне.